Taksi chaqirganda e'tibor bersanglar, ekonom bor, komfort bor, komfort plus bor, to'g'rimi? Shu komfort plusni просто zerikib ketganinglarda, bitta bosib ko'rganinglarda hisobga olmasa, chaqirish uchun ham hech bir bosganmisizlar shuni? Men yo'q, to'g'risi, haligi narxlar so'mda yozilgan bo'lsa ham, dollarda yozilgandek ko'rinaveradi. Hech ham haligi mobil olamga наушник olgani kelib turibdi, qarasa, iPhone'lar turgan bo'ladi, qarab qo'yasiz, u tashinga o'xshaydi, tushunyapsizlar? Ekonomda keladigan mashinani narximikan u deb o'ylayman. Endi u yerda sharoit yaxshi, boshqa narsa bo'ladi deydi. Ekonomda hech zamonda misol chaqirsangiz, salondagi havo harorati нормально desa, aka, jichi ko'tarib qo'ying, jicha pastga o'xshayapsiz. Yo'q, men sizdan so'ramayapman нормальный mi deb, нормальный ligi haqida aytyapman sizga deyishi mumkin bo'ldi. Undan ham o'zimizni eski shopirlar bor, liniya qatnaydiganlar. Mana приложение da qatnaydiganlar, bular sinib ketadi. Bular hech narsaga tayyor. Biz odamlar uchun hamma narsaga tayyor bo'lib, keyin rolga o'tiramiz. Uka, hozir yo'lda gaz quyib olamiz, 24 minut kutib turasizlar, Rashida. Uka, yangilikni eshitdingizmi, eng qizig'i deb qo'yadi. Yo'q, aka, eshitganim yo'q, aytmay qo'ying, eshitmay qo'ying. Uni eshitganimga keyin sizdan keyin javobgarligi bor. Тем более mikrofonni ham naringizga taqib olibsiz, sal uyatsiz bo'lardi. Mayli, indamay ketaylik.